Tomgani loy bosh hojati O'zbekistonda yangilik qilishdi. Pishiqlik tekshiramiz, mana yoniyapti, lekin ishlamagan yo'q. Mana pulni o'chiramiz, pishiqlik tomonlama. Hop, endi bu yoriladimi yo'qmi deganlar uchun mana do'stlar. Yaxshilab ko'rsatib qo'yasiz. Do'stlar, endi mutaxassis akamizdan, Muhammad Sodiq akamdan ma'lumotlar olib o'tamiz. Uy egalaridan qanaqa kelishgan, nech pulga kelishgan, nimalari o'zlaridan bo'lgan. Undan oldin uy egalari loy bosaman deb turgan ekanlar Tomga. Endi bu yangilikni ko'rib qolib, shuni qilaman deb turibdilar. Endi xudo xolisa akamizdan so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Rahmat. Xo'p, aka, loydan afzallik tomonlarini aytadigan bo'lsangiz, loy bosadigan bo'lsangiz, nimalar olinadi, qancha rasvot qilinadi, aka? Endi loydan afzalligi birinchi suv ushlashi. Suv ushlashi, keyin yengilligi, plusligi. Pulida ham farq bor qiladi. Loy bosishadigan bo'lsa, nima olishadi, masalliq uy egalari? Loy bosayotgan bo'lsa karton oladi, chiy oladi. Mana bu yerda olib qo'ygan o'zi uyiga somon olgan, chiy olgan, qum olgan. Keyin buni qo'shnisligida qilingan edi, oldin tavsiya qilgani uchun. Kelib olib biz qilib beryapmiz buni. Ha, demak. Shundaycha qolyapti bular. Ha, ular qolyapti. Qo'shnilar tavsiya berishgani uchun, ko'rish sinovdan o'tgani uchun yoqib qo'ygan. Ha. Hozir demak, loy bosiladigan bo'lsa 5-6 ta narsa olinar ekanda, misol turpoq olinadi. Turpoq, somon, karton, qamish olasiz. Qamish. Usta puli ham misol bitta odam qilmaydida buni. Nech kishi qiladi? Misol mana shu sharoitga uchun bo'lsa 6 kishi, 7 kishi bo'lmasa bo'lmaydida. Ancha odam kerak bo'lar ekanda. Keyin undan keyin misol loy qo'ygan joylarda uy egasi qolib ketadi, tozalab, ham yo yama bo'lib ketadi, yana ish ko'payadi-da. Shu ish ko'payadi. Undan tashqari misol mana hozir ko'pchilik uyni zo'r remont qiladi, mebel yasatadi. Keyin loy minus tomoni chang bo'lib ketar ekanda mebellar aka. Ha, turpoqda endi tom tepasi ekildi, o'zi qurigilar, qurigandan keyin yorilib, nima bo'lib ketadi-da. Bu mana ko'ryapsiz, top-toza shu holatda 10 yildan keyin bitta shipirib qo'ysa, yana turaveradi. Yana shu holat oppoq turaveradi-da. Pishiqlik tomonlama, aka, bitta ko'rsatib. Pishiqlik tarafi mana kameraga yaqinroq joyda, mana qattiqligini ko'ring. Qattiqligi, o'xo, silliq bo'lib qolar ekan-da, mana menga hozir yoqib ko'rsatdi, do'stlar, hech nima yo'q. Mana yoqib ko'rgan joyi ham mana hech nima qilingan yo'q, zo'r turibdi. Juda ham chiroyli chiqibdi. Hozir 5lik quyib beryapsizlar-da. Bitta 5lik quydik. Ishlarimiz ketyapti. 35 ming so'mda mana hamma tal bitgan yo'q. Mana sharoitda biz chaqirsa, mana cho'ndirakka qoqilgan. Shu o'zimiz yaqin atrofga mana materiali ham ichidan. Ichidan qilib beradi. Ha, karton ham olmaydida. Keyin misol uzoqroq bo'lsa kelishamiz. Kvadrat ko'p bo'lsa, ichida qoling. Azroq bo'lsa, buni materialini ham o'zimiz yonimizdan olib borib qilib beramiz. Iloj boricha yengillik qilib beramiz. Yengillik qilib beriladi. Xo'p, hozir bat necha kvadrat? Bitta 200 kvadratda, premiumda 200 kvadrat. Necha pul bo'lyapti endi usta? 200 kvadrat. Obshiy hamma yo'q ichida. 200 kvadrat bo'lsa, shu 35 ming bo'lsa, 7 million pul bo'ladi. Hamma yo'q uyda gaz, rasvodda suv beryapti. Ariqdan olyapti suvni ham, tok beryapti-da. Bo'ldi. Ha, obyekt. Obyekt beryapti. Boshqa hech nima. 7 millionga shu tayyor bo'lyapti. Bo'lyapti. Voy mana des. Loyda puliga ketadigan, rasvodiga ketadigan pulga qildirishyapti degan. Shunaqa. Siz aytgandek, balki xolagan narsani olib chiqib terib qo'yishsa, turaveradi. Turaveradi changimi. Bir chekkalari tomga birov chiqsa ham batta to'shak solib o'tirsa ham bo'laveradi. Ha, bo'laveradi. Biz qishloq sharoitida o'tin, somon shu tom tepasida cherdayda omborxona misol. Mana bu ezilmi, yildan yilga qotadi. Bu misol hozir kiyganingizda kuyilgan narsa. Qotib ketdi. Qancha zamon do'stlar? Sarazi quyildi, necha vaqt o'tgandan keyin toshda qaqat ketaveradi. Bu o'zi qurishi 20 kun, 1 oyda rostmana quriydi, u qurigandan tosh. Tosh bo'ladi. Qatadi, qo'l kirmaydi. To'g'ri, pinablokni masalligi yo'q. Endi farq qiladi, pinablokka qo'l kiradi. Bunga umuman kirmaydi. Aka, sizlarning ishlashlaring boshqa nimadan ko'ra umuman boshqacha uslubda ishlar ekansizlar-da. Ko'rdim, boshqalarga ham videoga o'yin bo'lsangiz ko'rdingiz, jindi boshqacharoq. Demak, hammani o'zini strategiyasi borni. Sizlarniki boshqacharoq ekan mana. O'zingizga dopning qilib, retseptdan ham deydi, farqlar bor dedilar qolganlarga qaraganda. Xo'p, endi aka qarang. Bu rostdan uyda egasiga issiq, sovuqlikni ushlaydigan narsami? Sovuq, 100% emas, 100% sovuqi zo'r. Chunki birinchi sababi hali kelganingizni ko'rdingizmi? G'ishti choklardan oqib yotibdi dedim. Shu mixta teshik bo'lsa ham shu yerda oqib yopadi. Teshik qolmaydida, issiq sovuq aqaba-qa o'tmaydi. Keyin o'sha orasi penal borligi hisobiga, bo'shliq borligi hisobiga yana issiq sovuq oshadi-da. Albastr mana sement o'zi bo'lib qolganda muzdek narsa bo'lib qoladi. Bu unaqa emas, penal qo'shilganligi hisobiga issiq sovuq oshishi zo'r bo'ladi. Ha, shu plus tomonlari bor ekan-da aka. Ha, demak qishda ozroq o'tin yoqishadi. Yozda konditsionerda ham bitta sal yoqtiruv o'chirib qo'ysa ham bo'ladi. Faktlarmi, chunki o'zimiz yaqinlardagi borib gaplashamiz, misol uchun konditsioner ishlasa, Muhammad Solih vaqti zo'r bo'lib qoldi, o'chib ishlayapti deydi. Misol
shogirdlarga qilib berganmiz. Qishda har yili bitta pech, bitta uyga bitta pechka edi. Bitta pechkamiz ikkita uy isiyapti deb. Ko'p bunaqa. Tushunadimi bo'lsa, bekorga mana tayyor olib kelib qo'ygan narsalarni tashlab turib bizga qigizmayapti-da, qo'shnisidagida qilganmiz. Yoqqani uchun. Yoqqani uchun bitta qishni ko'rgani uchun. Qiyin unda mana shuncha narsasi uvol bo'lib qolyapti-da. Xo'p, endi aka qarang, yana bitta afzalligi hashoratlari ancha-munchaga kirmasaganda, misolali nima deydi? Endi yorug' bo'lmagandan keyin hashorat qaytaga kiradi. O'sha deyman, kalamush deydimi, chichqon deydimi va ilon muqoyyan narsa. Kalamush menimcha 99% yemaydi, chunki gipsokartonga o'xshagan narsa. Gipsokartonda hech qayerda chichqon kalamush yegan ko'rmaganman-da. O'zi shu tomonlari bor ekanda, plus. Bir xil narsa. Menimcha chichqon kalamush dolsa unaqaga o'xshab turpoq qo'shib o'yib og'dan kirib bag'dan chiqmaydi buni. Ha, shu tomonlari bor. Hozir mana loy bosiladigan bo'lsa, adashmasam shetga 4 kun 5 kun vaqt ketsa kerak. Ya undan ham ko'p ketadi deysizmi? 3 kun. Endi loyni achitib tayyor bo'lgandan keyin 2 kunda 3 kunda urib yuboradi-yu, endi loyni achish jarayoni ancha vaqt oladi. Sizlar qancha daqiqa berib ketyapsizlar shu 2 kvadrat joy? 1 kundan 2 kungacha sharoitiga qarab. Holatiga qarab turib ketaveradi. 2 kundan cho'zilmaydi. Nay tomonlarga ham yursa, bag'da ish jarayoni bo'lyapti ekan da aka mana. Ha, hozir shovqin qilmasin deb jindik. Shovqin bo'lmasin deb ishim ochib turdik. Mana. Shu holatga to'g'ri ekan. Ha, shu holat mana. Mana chiroyli qilib solib. Mana vassa tashlangan. Bu material o'zingizdan bo'ladi. Bu betdan o'zimizdan bo'lyapti. Endi yaqinda bizga. Aha, materialni o'zingizda bo'ladi. Xo'p, endi aka qarang. Kimdir uyi ikkinchi etaj bo'lishi mumkin. Ikki etajli. Ikkinchi etajlarga qana bo'ladi kelishuv? O'shani ham aytib qo'ysangiz. Ikkinchi etaj. Tepaga olib chiqish ham oson emasda. İkinci etajga 45 ming. 45 mingdan bo'ladi. Birinchi etajga 35 ming. 35 mingdan. Xo'p, endi nechiligacha quyib beraverasizlar razmeri? 5 dan boshlaymiz. Endi patolog 10 sm Toshkent ko'proq 10 kuydiryapti. 55 mingdan Toshkentda qilib beryapti. Chiroyli qilib beraveradi. Zo'rlab. Xo'p, nomerlaringizda Telegram, WhatsApplar bor, aka, xudo xolasa aloqaga chiqsa, chiroyli qilib beraverasiz. Xo'p, akalar, imkon qadar namoz vaqtida telefon qilsalar ololmasliklari mumkin. Obetlarda ham imkon qadar bo'shab turib o'zlari qaytaradilar. SMS yozib qo'ysalaringiz ham bo'laveradi. Xudo xolasa chiroyli qilib beradilar. Telegram, WhatsApplar bor. Qo'shni davlatdagi aka-ukalarimizga ham qilib beradilar. Kelishib olsalar bo'ldi. Pulini bersalaring, chiroyli qilib beradilar. Kimdir misol Toshkentdan telefon qilishi mumkin. Kimdir Samarqanddan, joyiga qarab, yo'lkirasiga qarab turib narx-navolar kelib chiqaveradi aka. Xudo xolasa, bo'lsa obunachilarimga chiroyli qilib berasiz aka. Kattakon rahmat, erinmay ma'lumot berganingiz uchun. Akamizga bemalol, behijolat qildiraverasizlar, chiroyli qilib beradilar.